Yana 29-do'konimizda yana скидка. Nechaga qo'yib berdingizlar buni? 45 dan. 45 dan. Ko'rsating endi bularni ranglarini. Nima, qarang. 45 ming so'm, nima, qarang. Bo'shgina ekan bu, ajoyib rang. Uni bo'shligini qarang. 45 ming so'm. Сет larni ko'rsating. Azizlar, 45, yana bu ham 45, bu ham 45, yana qaranglar. Dum qo'shiray сет lar. Hozir kiyiladigan yubka xili bu, azizlar. Yana ko'ringlar. 45 ming so'mdan. Bir nimda o'zingizga tutib ko'rsating buni. Rangi ko'rinadi yana. Yana ko'ringlar. Durishina qarang mana, durishina yalpillab. Kime gerek bo'lsa ulguringlar, azizlar. 29-do'kon. Urganch Dehqon bozorining yonidagi Eko Shoppingni podvali bo'ladi, azizlar. Yana bir tarafimiz 8 blok, bir tarafimiz Urganch Dehqon bozor. O'ng tarafda 29-do'kon. Kelaverasizlar, azizlar. Ro'mollarni durishina qarang, ro'mollar. Azizlar, odam ko'p bu yerda, kelinglar. Olib qo'yinglar.